Har bir kino olamining o'ziga xos kuchli, yaxshi va yovuz qahramonlari bor. Bugungi video Transformerlar kino olamining top 10 ta eng kuchli qahramonlari haqida bo'ladi. Salom berdik, qadrli do'stlar. Bu albatta mening fikrim. Siz o'z topingizni kommentariyaga yozib qoldirishingiz mumkin. Bu boshqa gap. Topalonchilar yig'ilibdi-da. Starscream barcha qismlarning eng ablah va yovuz transformerlaridan. U doim o'zi uchun to'g'ri qarorlar qiladi, chunki u kuch kim tomonida ekanligini yaxshi biladi. Yana u juda aqlli, u qachon chekinish kerakligini biladi. Menimcha u jang strategiyasi tarafdan kuchsiz, chunki u har doim xiyla yo'li bilan jang qiladi. U qanday transport turiga aylanishini yaxshi bilasiz. Ironhide. Ironhide avtobotlar orasidagi eng tajribali va mahoratli jangchi. Uning bitta ko'zida jarohat bor. U Optimus kabi yoshi katta avtobotlardan biri. Ironhide juda ko'p Decepticonlarni yer tishlatgan. Uning snaryatlar bilan qurollangan pushkasi bor. Uchinchi qismda esa uning granatomyotini ko'rishimiz mumkin. Grimlock. Grimlock muxlislar kino olamida ko'rishni xohlagan eng kuchli transformerlardan biri. Unda juda katta o'lcham va juda katta kuch bo'lishidan qat'iy nazar Optimus Prime'dan yengilgan. Chunki buni Optimus Prime deydilar. Grimlock eng qari dinobotlardan biri. U bitta o'zi minglab Decepticonlarga qarshi kurasha oladi. Uning olovli nafasi esa istalgan metalni eritib yuboradi. Megadron. Ha, siz aytishingiz mumkin, Megadron bu ro'yxatda yuqoriroq o'rinda turishi kerak edi. Ha, men ham shunday deb o'ylagandim. Dastlabki ikkita filmda Megadron juda kuchli va bosh antagonist edi. Lekin Sentinel va Quintessa paydo bo'lganidan so'ng u hech kim bo'lib qoldi. Ammo unga bepisand qaramaslik kerak. U ham juda ayyor va jang qilishda unga teng keladigani yo'q. Birinchi filmda uning quroli zanjir va pushka edi. Yana u tankga aylana oladi. Galvadron shaklida u qanday jang qilganini ko'rgansiz. 5-chi qismda esa Megadron arsenalida bitta qo'lida pushka va jangari boltani ko'rishimiz mumkin. Megadron eng kuchli yovuzlardan biri. U hamon tirik, balki yangi qismlarda bizni yana Megadron va Optimus Prime o'rtasidagi ajoyib jang kutib turgandir. Bumblebee. Bu haqida ko'p o'yladim. Agar bu ro'yxat eng kuchli avtobotlar haqida bo'lganida, u 2-chi o'rinni egallagan bo'lar edi. Bumblebee eng yosh va tajribali avtobotlardan biri. Barcha filmlarda uning tashqi ko'rinishida juda ko'p o'zgarishlar bo'ldi. Oldin u plazmali qurolga ega edi. Qirg'in davrida esa qanaqadir tushunarsiz blasterlarga o'zgardi. 5-chi qismda esa yana plazmali qurolga o'zgardi. U bir vaqtning o'zida ham avtomobil, ham robot bo'lib kurasha oladi. 5-chi qismda yana unda bolg'a ham bor. Haligacha tushuna olmayman, bolg'acha qayoqdan paydo bo'ldi o'zi? Yana u tanasini bo'laklarga ajratib yuborib, yana yig'ila oladi. Uning jang qilish uslubiga ko'plab misollar keltirish mumkin. Masalan, Optimus bilan qilgan jangi. Bir safar u Megadron bilan yakka-mayakka jang qilgan va Megadronni yenggan. Sentinel. Ko'p yillik tajribaga ega bo'lgan jangchi, Optimusning quroldoshi. U Optimusning ustozi. Aynan u Optimusga saboq bergan. Sobiq Prime'lardan biri. Uning tashqi ko'rinishi ham ajoyib. Sentinelning qurollari qilich va qalqon. Va yana unda eng xavfli qurollardan biri. Zanglatuvchi o'qlarga ega bo'lgan granatomyot mavjud. Bu o'qlar Ironhide nima qilganini ko'rgansiz. Sentinel yetarlicha kuchli robot. Hatto Megadron uning yonida kichkina qushcha bo'lib qoldi. Sentinel Optimusni deyarli yenggandi. Agar jangga Megadron aralashmaganda hammasi boshqacha bo'lardi. Fallen. Fallen eng qari Decepticon. Umuman olganda u ham Prime'lardan biri. U o'z kuchiga 6 ta Prime'ga qarshi kurashgan paytda ega bo'lgan. Fallen haddan ziyod kuchli. U teleportatsiya qila oladi. To'lqinli portlash hosil qila oladi. Yana u mahoratli jangchi ham. Fallen aslida ko'proq narsalarga qodir. Lockdown. Kuchli kibertronlik ochi. U yomon ham emas, yaxshi ham emas. U shunchaki boshqalarning boshi uchun ovga chiqadi. Uni boshqalarning maqsadi boshqa sivilizatsiyalar qiziqtirmaydi. Lockdown agar istasa butun boshli sayyorani yo'q qila oladi. U yuzini kuchli pushkaga aylantira oladi. U har bir o'ljasining iskrasini olib ketadi. Lockdown yutuqlaridan biri u Ritsullardan birini qo'lga olgan edi, ya'ni Optimusni. Qachonlardir u dinobotlarni ham qo'lga olgan. Lockdownni yengish juda qiyin, chunki jang qilishda ustasi Farang. Bumblebee va odamlar ko'magisiz Optimus Lockdownni yenga olmasdi. Quintessa.
Quintessa transformerlar irqining yaratuvchisi. Shu bilan birga u afsungar. U qanday mavjudot ekanligini tushunish qiyin. U istalgan transformerni boshqara oladi. Istalgan metalga ta'sir o'tkaza oladi. Istalgan sayyorani egallab olishi mumkin va yana u inson qiyofasiga va boshqa shakllarga kira oladi. Va nihoyat birinchi o'rinda Optimus Prime. Ha, bu o'rinda istalgan boshqa robot bo'lishi mumkin edi. Ammo Optimus ham jismonan ham aqlan kuchli. So'nggi Prime Cybertron ritsarlaridan biri, Matrixa egasi. Optimus Transformerlar kino olamidagi eng kuchli robot. U har xil jang turlarida yaxshi jang qiladi. Yana unda Matrixa bor. Matrixa bilan Optimus umuman yengilmas. Bu shuni anglatadiki, unda Matrixa bo'lgan paytda uni o'ldirishning iloji yo'q. Matrixa uning zararlangan a'zolarini tiklayveradi. Do'stlar, shu bilan video nihoyasiga yetdi. Sizning eng yoqtirgan avtobotingiz qaysi? Buni albatta kommentariyaga yozib qoldiring. Agar video yoqgan bo'lsa, like bosing va bizning kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda uchrashguncha do'stlar.